Assalomu alaykum aziz tinglovchim, kanalimizga xush kelibsiz. Ularga kerakli bo'ladigan tampon tayyorlab ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni qanday tampon jinsiy a'zolardagi qichishlarni oldini oladigan, davolaydigan tampon. Birinchi o'rinda bizga albatta bint kerak bo'ladi. Bintingiz albatta sterillangan bo'lishi kerak. Sterilni deb yozilgan bo'ladi. Sterillangan bintni olamiz. Agar uyda paxtangiz bo'lmasa, o'tgan safar albatta paxta bilan sterillangan vata bilan tayyorlab ko'rsatgandim. Bu gal paxtasiz shunday o'zim tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Bunda ozroqqina sterillangan bintni olamizda, uni yaxshilab mana shunday dumaloq shaklga keltirib olamiz. Keyin bintimizni ikkiga buklab orasiga mana shu bintimizni, hozirgina taxlab olgan bintimizni qo'yib, uni tampon shakliga keltirib olamiz. Mana shunday ko'rib, o'rganib olasiz degan umiddaman. Umuman uy sharoitida har bir ayolga juda ham kerak bo'ladi, asqotadi. Keyingi qiladigan ishimiz o'zimizga kerakli bo'lgancha uzunlikni olib, uni yaxshilab aylantirib xuddi shunday tugib olamiz. Tayyorlab qo'llaringiz o'sha kelishib ketadi. Har bir ayol musofir yurtda yurgan, ayniqsa ayollar o'zlari bemalol tayyorlab ishlatishsa bo'ladi. Bundan biz 7 ta yoki 10 ta tayyorlab olamiz. Har kun tayyorlab o'tirmaymizda, tayyorlab alohida paketchaga solib qo'ysak, har kun foydalanishimizga yaxshi. Bunga endi kerakli mas, kerakli krem yoki bo'lmasam kerakli xlorgeksidin qilsak bo'ladi. Miramistin juda ham yaxshi qandaydir infeksiyalarni oldini olishga. Men hozir aynan mana shu qichishlarga oldini olishga klotrimazol mas surtib ko'rsatmoqchiman. Bunda 1 sm klotrimazol mazidan surtib, uni yaxshilab tampon atrofiga aylantirib olamiz. Xuddi mana shunday yaxshilab aylantirib surtib olamiz. Xuddi mana shunday yaxshi, hamma joyga tegishi kerak. Bu juda ham yaxshi yordam beradi. Keyin bunga aralashtirishimiz mumkin nistatin, shamollashlar bilan birgalikda davolaydi yoki bo'lmasam metiluratil degan nima bor, mas juda ham yaxshi yordam beradi. Mana shu shamollashlarda, qandaydir yallig'lanishlarda, mana shu yallig'lanishlar sababli sizda qichishlar bo'lganda eko birgalikda juda ham yaxshi davolaydi. Qo'yishni kechga tomon qo'yib, ertalab olsangiz bo'ladi. Tamponni qo'yish vaqtlari jinsiy aloqada bo'lishi mumkin emas yoki bo'lmasam jinsiy aloqada bo'lgandan keyin yaxshilab yuvinib, undan keyin foydalansangiz bo'ladi. Bundan tashqari kuchli shamollashlarda sizlar buni o'rniga levomikol mas bilan vishnevskiy masni aralashtirib 10 kun foydalansangiz bo'ladi, kuchli shamollashlarni oldini oladi. Shu bilan birga qora sedana yog'i ham mana shunday holatda uni tampon qilib qo'ysangiz ham juda ham yaxshi yordam beradi. Bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bizni kuzatishda davom eting va albatta salomat bo'ling.